assalomu alaykum chimyon uz kanalining az obunachilari uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar barchalaringga kun xayrli bo'lsin birodarlar bozorlarga borolmayapman to'g'ri tushuninglarhi ozgina betobligimiz bor tuzalib ketsak inshaallohd xohlasa bozorlarga boramiz bitta dehqon akamiz bir dona ena bola moli bor ekan shuni sotmoqchi ekan iltimos qilishgundi keldik zaruratdan keldik videolarimiz yoqsa layk yoqmasa dizlayk bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldirorasiz kanalimizga mehmonlar ekraningizni o'ng tomonda turgan qizil подписаться ni bossangiz biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga messsor bo'lasiz uchinchi bolasi novos nechi kunlik bo'ldi dediz nechi oylik ikki oylik bo'lib qoldi sho chiqib qolibdi mana bolasi yaxshi ekan mana enasini yettita oltita suti bor ekan birodarlar yeb ichishlari joyida bo'ylari bir metru yigirma santimetr bir metru 30 e, e, santimetr shuni yonida sigir yosh sigir oyoqlari joyida dehqonniki tishini ko'rsatib beringda tishini tishiniday shunday ushlab ko'rsatib berasiz tishini <laughs> narxi ham qimmat qimmatmas arzon etamiz. Shunda kelib ketaverasizlar mana tishlari katta katta 3-chi bola. ha mana 8 sakkizinchi kuraklar mana endi katta bo'lyapti mana mana shular katta bo'lgandan keyin keyin medalashib ketaveradi katta kattaligini ko'rdilaring bo'ldi qo'yib aka mana sigir. 7 ta suti bora akaoltita yettita suti bor narxi kelishilaveradi narxi muhimemas aytilishi muhimemasa sigirni ko'ryapsizlar yeb joyida sog'lom sigir ozgina qarov bo'lsa yaxshi qarasangiz yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh xudo xohlasa bolasi navoz so'raganlarga dehqon olib bas nechi pul aytamiz aka o'n ikki baho aytyapman o'n ikki million kami bor a o'n ikki million k o'n ikki million kelishrilaveradi o'n ikki million baho aytilyapti bolasi bilan kelishaverasiz ma'qul kelsa olib ketaverasiz доstavка qilib olmaydi telefon raqamlari sarlohada bo'ladi telefon qilasizlar gaplashasizlar manzilda aytishadi bemalol kelib olib ketaverasizlar nima deygiz aka adresni aytasiz keladi molni ko'radi ustida kelishasizlar shunday olib ketishaveradi o'zlari moshina qilib a uchinchi bolasi xudo xohlasa salkunda qochib qolsa to'rtinchisiga qochib qoladi ha yilda volaveradi a shunaqa nomerizni bersangiz to'qson uchlik nol qirq qirq besh sakson qirq besh sakson ikki telefon qilsalaring bemalol savdolashib olib ketasizlar bolasi yaxshi ekan lekin ilgari bilsalaring mana shu yerda bitta navosi bor edi o'shani ham shu akamizdan sotilgan edi haligi navasinizni aytyapman bun yerda navasiniz bordiyu sotgan ha ha namanganliklar olib ketuvdimi namangandan kelib olib ketishgan ekan aziz vatandoshlar hurmatli obunachilar sog' bo'linglar salomat bo'linglar o'zlaringni ehtiyot qilinglar gaplashamiz